Mikserdan yasalgan tova samosvalimiz sotiladi. 2018 yil. Oldi bolalari 50-60%. Soatda ishlayapti. Konditsionerlari ishlaydi. 209 ming пробег da, holati a'lo darajada turibdi. Bolalari charchagan ekan. Mana bu orqadagi ikkitasi, narigi ikkitasi, to'rttasi yangi qo'yilgan. Haydagansan, xuddi shunday bir Mana shu yerdan silindrda ozgina yog' sizibdi. Motor ovozini ko'ryapsizlar. Soatda. Hech qanaqa расход yo'q. Olib minish kerak. Ishga tayyor texnika. Narxini 55 ming so'rashyapti. Yana kelishadigan joyi bor. Bosib yuborasizlar.